İstiklal bayramı arafasında Otbozor mahalle fuqarolar yig'ini uchun yangi bino qurilib, foydalanishga topshirildi. E'tiborlisi binoda hokim yordamchisi, xotin-qizlar, faola yoshlar yetakchisi uchun alohida xonalar mavjud. Otbozor mahallasida 582 ta xonadonda 2948 nafar aholi istiqomat qiladi. Bino qurilishiga tadbirkor Nodirbek Saydaliyev o'z hissasini qo'shdi. Binoning ochilish marosimida ishtirok etgan tuman hokimi Jo'rabek Nurmatov, prezidentimiz tomonidan olib borilayotgan oqlona siyosatning asl maqsadi mamlakatni ertangi kundagi rivojlanishining muhim bosqichi avvalo mahalla instituti ekanligini ta'kidlab o'tdi. Shuningdek, tadbirda tuman, mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'i Valisher Nuraliyev, mahalla xayriya jamoat fondi tuman bo'limi raisi Qobuljon Qo'chqorov ishtirok etib, mahalla idorasiga zamonaviy mebel hamda kompyuter jamlanmasi sovg'a qilindi. Yangi manolarda yangi ishtiyoqni ish boshlashadi. Dilfuza Ibrohimova, Nosirjon Hasanov, Norin tuman hokimligi matbuot xizmati uchun maxsus